Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Hurmatli Sirat ilmi muxlislari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi 30-chi onlayn darsimizning mavzusi Isro va Miroj hodisasiga oid masalalarning davomiga bag'ishlanadi. Ya'ni o'tgan darsda biz siz azizlar bilan Isro Miroj hodisasini va unga oid ayrim muhim masalalar haqida suhbatlashib o'tgan edik. Bugun inshaalloh o'sha suhbatimizni davom ettiramiz. Xo'p, Isro va Miroj hodisasiga bog'liq bo'lgan masalalardan yana bir muhim masala haqida gaplashadigan bo'lsak, u ham bo'lsa payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Mirojga ko'tarilganlarida Alloh taolo payg'ambarimiz bilan bevosita gaplashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Alloh taolo bilan ham gaplashganlar. Alloh taoloning kalomini eshitganlar. Xo'p, bu haqda o'zlari ham ko'plab hadislarda aytib berganlar. Bu hadislarni muhaddis ulamolarimiz o'zlarining sahih, ishonchli hadis to'plamlarida keltiradilar. Qolaversa, bu haqda Qur'oni Karimda ham ishora borki, mana Alloh taolo Shura surasining 51 oyatida shunday marhamat qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma kana li basharin an yukallimahulloh. Inson uchun Alloh unga gapirmoqligi joiz emas. Ya'ni Alloh taolo bandalari bilan gaplashmaydi. Illo faqat uch xil ko'rinishda gaplashadi. Birinchisi vahyan, vahiy yuborish orqali. Vahiy farishtasi Jabroil alayhi salom orqali Alloh taolo o'zining kalomini yetkazadi. Bu Alloh taolo bandalar bilan gaplashish masalasining birinchi turiga kiradi. Ikkinchisi au min varoi hijab. Hijob ortidan, ya'ni ma'lum bir to'siq ortidan. Uchinchisi au yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Bir elchi, farishta yuboradiki, Alloh taoloning izni bilan o'sha farishta Alloh taolo xohlaydigan demak gaplarni, xabarlarni o'sha insonga vahiy qiladi. Innahu aliyun hakim. Albatta Alloh taolo hamma narsadan oliy va hikmatli bo'lgan zotdir. O'tgan asrda, demak milodiy o'tgan asrda yashab o'tgan katta olimlardan Shayx Manna'ul Qatton o'zlarining Mabahis fi ulumil Qur'on kitoblarida mana shu oyatni keltirib turib aytgan ekanlarki, va minhu al-kalamul ilohiyyu min varoi hijab biduni wasitatin yaqazatan. Ya'ni mana shu oyati karima xabar bergan, demak Alloh taolo bandalar bilan gaplashishining bir turi bu hijob ortidan, ya'ni ma'lum bir to'siq ortidan, biduni vosita, vositasiz, hech qanday farishta ham boshqalar ham oraga tushmaydi. Yaqazatan va o'sha banda demak uyg'oq holatida bo'ladi, uyqusida bo'lmaydi. Uyg'oq holatida demak Alloh taolo vositasiz bir to'siq ortidan gapirishi, demak mana shu ilohiy kalom, ana shu oyatda xabar berilgan uch xil, demak Alloh taoloni bandalar bilan gaplashishi kalomini o'sha bir turi bo'ladi deb ketidan va huwa sabitun li Musa alayhi salom. Mana shu bevosita Alloh taolo bandalari bilan gaplashishi masalasi Musa alayhi salom uchun ham sobit bo'lgan dedilar. Va Niso surasining 164 oyatini keltiradilarki, astaizu billah va kallamallohu Musa taklima. Alloh Musa alayhi salom bilan, Musa payg'ambar bilan bevosita gaplashdi. Demak Alloh taolo Musa alayhi salom bilan bevosita gaplashgan. Buni bilamiz. Yana A'rof surasining 143 oyatini ham keltiradiki,
Bu oyatda Alloh taolo demak Musa alayhissalom bilan o'zaro kechgan suhbatni Qur'oni Karim orqali xabar beradi. Astaezu billah va lamma jaa Musa limiqatina va kallamahu robbuhu qala robbi arini anzur ilayk. Qala lan tarani ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين يعني موسى عليه السلام بزنين ميقات مزجا ya'ni va'dalashganimiz vaqtda va'dalashganimiz joyga kelganida va Robbisi unga gapirganida, u bilan gaplashganida shunda Musa alayhi salom dedi: "Robbi arini. Ey Robbim, menga jamolingni ko'rsat." Anzur ilayk. Men senga qarayman. Jamolingga nazar solaman. Shunda Alloh taolo lan tarani. Sen bu dunyoda mana shu ko'zlaring bilan meni hargiz ko'ra olmaysan. Lekin mana bu toqqa qara, nazar sol. Agar men o'zimning jamolimni unga ko'rsatganimda u joyida qolsa, sen ham meni ko'rasan bu dunyoda. Xo'p, dedi. Keyin Parvardigori toqqa o'zining jamolini ko'rsatganida tog'ni mayda-mayda qilib tekislab tashladi. Va buni ko'rgan Musa alayhissalom xushlaridan ketib yiqildilar. Xushlariga kelganlarida Alloh taologa nido qilib, munojat qilib aytdilarki: "Subhanak, ey pok Parvardigor. Ey Robbim, sen barcha aybu nuqsonlardan poksan. Tubutu ilayk. Men senga tavba qildim. Va men mu'minlarning avvaliman. Senga iymon keltirgan zotlarning avvaliman, boshidaman. Ya'ni senga iymonimda shak shubha yo'q" degan ma'noda gapirganlarini mana Alloh taolo Qur'oni Karimda hikoya qilgan. Demak, bu oyatdan bizga ma'lum bo'ladiki, Alloh taolo Musa alayhi salom bilan ham bevosita gaplashgan. Musa alayhi salom yerda turib, o'sha Tur tog'iga chiqqanlarida, demak, 40 kun roza tutib, o'sha Zulqa'da oyida 30 kun va Zulhijja oyida 10 kun, shu bilan demak o'sha 40-chi kuni demak Musa alayhissalom Tur tog'ida ekanliklarida mana Alloh taolo Musa alayhissalom bilan to'g'ridan-to'g'ri bevosita gaplashgan. Demak, Manna'ul Qattan o'zlarining ana shu Mabahis fi Ulumil Qur'on kitoblarida shu demak oyatlarni keltirib turib, demak Alloh taolo bandalari bilan har xil demak uslubda gaplashadi. Ana shu uslublarning biri min varoi hijob, ya'ni hijob ortidan, ya'ni bir to'siq ortidan Alloh taolo o'zining jamolini bandasiga bu dunyoda ko'rsatmasdan turib, ammo gaplashadi. Shunda o'sha jumladan payg'ambar Alloh taoloning kalomini eshitadi deb degan ma'lumotlarni bizlarga taqdim qiladilar. Endi Alloh taoloning kalomi qanday bo'ladi? Alloh taoloning demak gapirishi qanday bo'ladi degan savol qiziqtiradi. Bu haqda marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zlarining Sunni aqidalar deb nomlangan kitoblarida bu haqda shunday deganlar: Allohning kalomi
demak bandalari bilan gaplashishi, jumladan payg'ambarlar bilan gaplashishi masalasida ahli sunna va jamoaning aqidasi bunday. Allohning kalom sifati Alloh taoloning zotida azaldan qoim bir sifat bo'lib, u bilan u zot amr etadi, qaytaradi va xabar beradi. Alloh taoloning zoti qanday azali bo'lsa, uning sifatlari ham xuddi shunday azalidir. Demak, keyinchalik paydo bo'lib qolmagan. Alloh taolo demak, farishtalari bilan, demak, o'sha mahluqotlari bilan, mahluqotlarini ichidan kim bilan birinchi bo'lib gaplashgan bo'lsa, ana o'sha paytda paydo bo'ldi deb e'tiqod qilinmaydi ayrim adashgan firqalar kabi, balki ahli sunna va jamoa e'tiqodimizda, aqidamizda Alloh taoloning sifatlari ham, jumladan kalom sifati ham azalidir. Alloh taolaning zoti bilan birga azalidir, keyinchalik paydo bo'lmagan deb e'tiqod qilamiz. Va Alloh taolo ana shu kalomi bilan, demak, o'zining bandalariga amr etadi, buyruqlar beradi, qaytaradi, nahiy qiladi, qolaversa xabarlar, ilohiy xabarlar, vahiylar beradi. Kalomning Alloh taolodan sodir bo'lgani ma'lum. Ya'ni Alloh taolo bandalari bilan, jumladan payg'ambarlari bilan gaplashgani, payg'ambarlariga bevosita gapirgani, qolaversa farishtalariga ham gapirgani bu ma'lum. Bu haqda shak shubha yo'q. Ammo qaysi kayfiyatda sodir bo'lgani ma'lum emas. Qanday gapirgan, kayfiyati qanaqa bo'ladi? Demak, bunisini bilmaymiz. G'ayb biz uchun. Yo'g'iga kirmaymiz, aralashmaymiz, falsafalar to'qimaymiz. Uning kalomi odamlarning kalomiga o'xshab maxluq emas. Odamlarning kalomi maxluq. Demak, o'zlariga o'xshab yaratiladi. Inson qanday yaratilsa, uning ovozi ham yaratiladi. Demak, insonni, demak, gapirishi ma'lum narsalarga bog'liq. Xo'p, o'sha og'iz, og'iz bo'shlig'i, til, demak, lab, ovoz, tomoq va hokazo narsalarga bog'liq maxluq. Ammo Alloh taolaning kalomi unday emas. Allohning kalomi basharning kalomiga o'xshashdan oliy, sharafli va fasohatlidir. Xoliq bilan maxluqot o'rtasida qancha farq bo'lsa, Allohning sifatlari bilan maxluqotining sifatlari o'rtasida ana o'shancha farq bor deyiladi. Alloh taolo qachon xohlasa, qandoq xohlasa shunday gapiruvchidir. Demak, Alloh taolo xohlagan paytda gapiradi, qanday xohlasa shunday gapiradi deb biz e'tiqod qilar ekanmiz. Ana shu yerda rahmatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq hazratlarining Sunniy aqidalar kitobidagi mana shu Allohning kalomi masalasiga doir bo'lgan, demak, gaplardan iqtibos shu yerda tugaydi. Endi ikkinchi masala. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam, xo'p, Alloh taoloni qalb ko'zi bilan ko'rganmilar, ya'ni uyqularida qalblari bilan, demak, Alloh taoloni jamolini ko'rganmilar degan masalaga keladigan bo'lsak, ha. Sobit bo'lgan qat'iy dalillar, ma'lumotlar asosida ahli sunna va jamoa ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Alloh taoloni qalb ko'zi bilan ko'rganlarini ta'kidlaydilar. Ya'ni u zot Alloh taoloning jamolini uyqularida ko'rganlari haq ekan. Masalan, bunga bir dalil sifatida aytadigan bo'lsak, Mulla Ali Qori hazratlari Imom Azam hazratlarining Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mashhur Al-Fiqhul Akbar kitoblariga yozgan sharhlarida bu haqda shunday deganlar. As-sahih annahu sallallohu alayhi va sallam innama ra'a robbahu bi fuadihi. Sahih qaul. To'g'ri gap shuki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam robbilarini qalblari bilan, demak, ko'rganlar. Shubhasiz innamo qalblari bilan, demak, uyqularida
Robblarini, Robblarini Alloh taolo Alloh taoloni payg'ambarimiz ko'rganlar deb yozgan ekanlar. Bizning aqidamiz ham shunday. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu dunyoda uyqularida ma'lumki payg'ambarlarning o'zlari uxlasalar, qalblari uxlamas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham o'zlari aytganlar, men ko'zim uxlaydi, ammo qalbim uxlamaydi deb. Hatto hammamiz yaxshi bilamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tushlarida ham kelgan vahiy u o'nglarida kelgan vahiy bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni ilohiy xabar o'laroq qabul qilinadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uyqularida qalb ko'zlari bilan demak, Parvardigori olamning jamolini ko'rgan ekanlar. Biz ahli sunna val jamoa aqidasidagi mo'min musulmonlar ana shunday e'tiqodga egamiz. Xo'p, 3-chi masala bu endi juda ham qiziqarli, hatto ixtilofli masala. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Mirojga ko'tarilganlarida Alloh taoloning jamolini ko'rganmilar. Alloh taoloning jamolini shu zohiriy ko'zlari bilan ko'rganmilar degan masala. Albatta, bu ham yuqorida aytganimizdek ixtilofli masala, qolaversa nozik masala. Bu haqda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining o'sha yuqorida zikr qilingan sunniy aqidalar kitobiga murojaat qiladigan bo'lsak, u kishi aytadilarki, ahli sunna va jamoa ulamolari bu borada ikki xil fikrni aytganlar. Demak, bu masalada ikki xil gap bor ekan. Birinchisi, Oyisha onamiz va Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhumolar boshliq bir guruh sahobalarning ijtihodi. Demak, bir guruh sahobalar, aniqrog'i jumhur aksar sahobalarning ijtihodiga ko'ra, demak, Imom Buxoriy va boshqa muhaddislar keltirgan rivoyat ularning dalillaridan biri. O'sha rivoyatda Masruq quyidagilarni aytadi. Men Oyisha onamizga, "Ey onajon, Muhammad sallallohu alayhi va sallam robbilarini zohiriy ko'zlari bilan ko'rganmilar?" dedim. Shunda Oyisha onamiz, "Kim senga Muhammad sallallohu alayhi va sallam zohiriy ko'zlari bilan robbilarini ko'rganlar desa, batahqiq u yolg'on aytibdi." degan gaplarini, demak, dalil o'laroq keltirishadi. Bundan boshqa yana qator dalillar ham bor. Quyida o'sha dalillarga ham murojaat qilamiz inshaalloh, ayrimlariga. Ikkinchisi, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhuma boshliq bir guruh sahobalar oldingi gapga zid fikrni aytganlar. Demak, ikkinchi guruh sahobalar bular adad jihatidan birinchi guruhga qaraganda kamroq ekanlar. Demak, ular ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu dunyoda xususan Mirojga chiqqanlarida zohiriy ko'zlari bilan Alloh taoloning jamolini ko'rganlar deb degan gapni aytgan ekanlar. Xo'p, endi muhaqqiq ulamolarimizning gaplariga nazar soladigan bo'lsak, jumladan Mulla Ali Qori hazratlari Al-Fiqhul Akbar kitobiga yozgan sharhlarida o'sha boyagi gapning yana davomi ham bor ekanki, as-sahih annahu sallallohu alayhi va sallam innama ra'a robbahu bi fuadihi la bi aynihi degan ekanlar. Sahih, to'g'ri qavl shuki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam parvardigorlarini demak qalb ko'zlari bilan ko'rganlaridir. Qalb ko'zlari bilan ko'rganlarida shak shubha yo'q. La bi aynihi, zohiriy ko'zlari bilan emas, zohiriy ko'zlari bilan ko'rmaganlar degan gapni aytgan ekanlar. Qolaversa, xo'p, o'zimizning vatandoshimiz Imom Nasafiy hazratlari tomonidan yozilgan Al-Aqoidun Nasafiyya aqida kitobining sharhida Alloma Taftazoniy hazratlari ham bu haqdagi bahsni keltirib turib, munozarani keltirib turib, oxirida xulosa qilib, mana shu Mulla Ali Qori hazratlari aytgandek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Alloh taoloni, demak, jamolini zohiriy ko'zlari bilan ko'rmaganlar, ko'ra olmaganlar.
degan to'xtamga kelgan ekanlar. Yana qaytarib aytamiz, bu bahs munozarali masala, bu haqda demak ulamolar, katta-katta ulamolar ham demak ixtilof qilishgan ekan, bahs munozara qilishgan ekan. Biz bir tomonni mahkam ushlab olib turib, ikkinchi tomonni mutlaqo xato botil degan e'tiqodga demak bormaymiz. Demak, ikkala tomonni ham hurmat qilamiz, gaplari, dalillari bor deymiz. Ammo qaysi biriga e'tiqod qilamiz deganda, mana shu muhaqqiq ulamolarimiz, Mulla Aliqori hazratlariga o'xshagan, xo'p, Alloma Taftozoniyga o'xshagan va hokazo bir qancha demak ulamolarimizning o'sha xulosalari mana shu masaladagi bahsning oxiridagi demak xulosalarini aytamiz xolos. Xo'p, qolaversa yana agar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha sahih hadislariga murojaat qiladigan bo'lsak, demak Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan vorid bo'lgan qator sahih hadislar mana shu gaplarni qo'llab-quvvatlaydi. Aslida ulamolarimiz ham, xususan muhaqqiq ulamolarimiz ham o'sha bu haqda kelgan butun dalillarni, xususan hadislarni hammalarini to'plab turib, demak, sarasini saraga, puchagini puchakka ajratishganda bunisi sahih, bunisi zaif degan paytlarida, demak, o'sha hozirgi ulamolarimizning, muhaqqiq ulamolarimizning xulosalariga dalil bo'ladigan sahih hadislar demak, qator kelar ekan. Xo'p, mana masalan sahih Muslimda kelgan hadis. Imom Muslim hazratlari o'zlarining o'sha sahih hadislar to'plamida iymon bobida masalan keltirgan hadislariga murojaat qiladigan bo'lsak va buni albatta biz olim emasmiz, biz mujtahid emasmiz, biz muqallidmiz. O'shaning uchun Qur'oni Karimni o'qiydigan bo'lsak, albatta tafsirlari orqali o'qiymiz. Payg'ambarimizning hadislarini o'qiydigan bo'lsak, albatta mu'tamad, mu'tabar sharhlari orqali o'qiymiz. Mana shu hadislarga ham demak ulamolarimizning, mujtahid ulamolarimizning demak nimalari bilan, sharhlari bilan agar murojaat qaraydigan bo'lsak, masalan mana shu hadisni sahih Muslimga yozilgan sharhlar ichida eng mashhuri, mu'tabari, mu'tamadi Imom Navaviy hazratlari tomonidan yozilgan sharh ekanini yaxshi bilamiz. Ana shu sharhi bilan birga agar bu hadislarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan Imom Muslim hazratlari ana shu sahih Muslim deb mashhur bo'lgan hadislar to'plamida 261 raqamli hadisda mana bu hadisni keltirgan ekanlar. عن أبي ذر رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك أبو ذر مشهور صحابي أبو ذر الغفاري رضي الله عنه أيتدلر من رسول الله صلى الله عليه وسلم سردم بركنا يا رسول الله هل رأيت ربك سس ربينجزنا كردينجزما ربينجزنا كرغمسس ربينجزنين جمالنا ko'rganmisiz deb so'radim. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ro'aytu nuran, men nurni ko'rdim deb javob berdilar. Bu Imom Muslimning bir rivoyatida kelgan hadis. Va fi rivoyatil ukhra, demak ikkinchi rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhu ning savoliga quyidagicha javob berganlar. Nurun anna arohu, ya'ni u nurdir, men uni qanday ko'raman, ya'ni u zotni qanday qilib ko'raman deb javob berdilar. Buni sharhida Imom Navaviy hazratlari shunday dedilar: ma'nahu, buning ma'nosi hijabuhu nur, ya'ni payg'ambarimizning siz parvardigoringizni ko'rdingizmi degan savolga nur, u nurdir degan gaplarining ma'nosi hijabuhu nur, Alloh taoloning hijobi nurdir deb sharhlayaptilar. Fa kayfa arohu, men u zotni, Alloh taoloni qanday ham qilib ko'raman, qanday ko'raman demoqchi bo'lyaptilar deb
sharhlayaptilar. Ketidan qolal imam Abu Abdullah al-Maziri rahimahulloh ad-damir fi arahu aidun ala Allah subhanahu va taala. Va imam Navaviy mana shu sharhida aytadilarki, imam Abu Abdullah Maziri rahmatulloh alayhi aytadi. Mana shu hadisdagi arahu, ya'ni uni qanday qilib ko'raman degandagi uni ma'nosini bildiruvchi hu zamir. Bu Alloh subhanahu va taologa qaytadi. Alloh taologa bog'liq. Ya'ni bu Alloh taologa ishora. Ya'ni uni deganda Alloh taoloni qanday qilib ko'raman degani bo'ladi. Dedilar. Va ma'nahu anna an-nura mana'ani min ar-ru'yati. Buning ma'nosi shuki, dedilar, albatta nur menga Alloh taoloning jamolini ko'rishdan demak to'siq bo'ldi. Nur Alloh taoloni ko'rishimga monelik qildi. Kama jaratil adatu bi ghisha'il anwar al absar. Xuddi mana odatda bu dunyoda nurlar, quyoshning nuri, boshqa masalan nurlar ko'zlarni, demak, bir narsalarni ko'rishdan to'sib qo'ygani kabi. O'sha quyoshga qarasa, demak, nur ko'zga ta'sir qiladi va demak, ko'zi nurini olib qo'yadi, ko'ra olmay qoladi. Ana xuddi shu kabi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham Parvardigor olamning jamolini ko'rmoqchi bo'lganlarida, demak, ana shu nur monelik qilgan deb sharhlayaptilar. Yana Imom Muslim rahmatullohi alayhining ana shu hadis to'plamida kelgan ikkinchi rivoyatga qaraydigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hijabuhu an-nur. Alloh taoloning hijobi nurdir. Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Agar bordi-yu Alloh taolo ana shu hijobini, nur bo'lgan hijobini ochib yuborsa, Alloh taoloning vajhi, vajhining nurlari Alloh taoloning, demak, nazari yetib boradigan barcha maxluqot borki, hammasini yoqib kuydirib yuborgan bo'lur edi degan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Buning sharhida Imom Navaviy hazratlari shunday dedilar. Qala sahibul ayn wal harawi va jami'us sharihin lil hadis min al lughawiyyin wal muhaddisin ma'na subuhatu wajhihi nuruhu va jalaluhu va baha'uhu. Sahibul ayn, Imom Harawi va bu hadisni sharh qilgan barcha lug'atshunos olimlar, muhaddis olimlar hammalari mana shu hadisdagi subhatu vajhihi, vajhining subhalari ning ma'nosini shunday deyishgan. Ya'ni Alloh taolo, ya'ni vajhining, demak, Alloh taoloning nuri, xo'p, jaloli, buyukligi, baha'uhu degani husnu jamoli dur. Ya'ni bu degani agar Alloh taolo o'zining ana shu husnu jamolini ko'rsatganida edi, ana demak, ana shu husnu jamoli, demak, hamma yog'i yoqib yuborgan bo'lur edi degan ma'noda. Va ammal hijab, dedilar Imom Navaviy, fa asluhu fil lug'a al man'u was satr. Endi bu hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hijabuhu an-nur dedilar. Alloh taolaning hijobi nurdir dedilar. Bu yerda hijob degan so'zni ishlatdilar. Nima degani? Hijobning asli lug'atda al man'u was satr,
ya'ni man qilmoq, to'smoq degan ma'nolarni beradi. Va haqiqatul hijob takunu lil ajsamil mahduda. Hijobning haqiqati, mohiyati bu mahdud, ma'lum bir jismlar uchun bo'ladi. Ma'lum bir jismlarni, demak, to'sish uchun bo'ladi. Wallohu munazzahun anil jismi wal haddi. Ma'lumki Alloh taolo jismdan ham va hadd, ya'ni ma'lum bir chegaralardan ham munazzahdur, pokdur. Wal muradu huna al mani'u min ru'yatihi. Ya'ni bu yerdagi Alloh taoloning hijobi deyishdan murod Alloh taoloni ko'rishdan, demak, to'sib turadigan bir to'siq. Insonlarning nazarlari Alloh taoloni ko'rishiga monelik qiladigan bir to'siq dir dedilar. Va summiya zalikal mani' nuran aw naran. لأنهما يمنعان من الإدراك في العادة لشعاعهما. Ana shu, demak, to'siq hadisda nur deb nomlandi. Yoki yana bir rivoyatda nor, ya'ni olov deb nomlandi. Chunki nur bo'lsin, olov bo'lsin, bularning, demak, nurlari borki, odatda, demak, o'sha ko'zni o'sha ma'lum bir narsalarni ko'rishga monelik qiladi. Shuning uchun, demak, hadisda bu nur deb aytildi dedilar. Wal muradu bil vajhi az-zat. Mana shu yerda Alloh taoloning vajhi degandan murod nima desa, az-zat. Alloh taoloning zoti, Alloh taoloning o'zi dur dedilar. Wal muradu biman taha ilayhi basaruhu min khalqihi jami'ul makhluqat. Ya'ni Alloh taoloning nazari yetib boradigan barcha narsa degani, demak, bu barcha makhluqotlardir. Li'anna basarahu subhanahu va ta'ala muhitun bi jami'il kainat. Chunki Alloh subhanahu va ta'aloning nazari, demak, barcha koinotni o'rab olgandir. Ya'ni Alloh taolo hamma narsani ko'radi degan ma'nodadir dedilar. Va taqdir law azala al-mani'a min ru'yatihi wa huwa al-hijab al-musamma nuran aw naran wa tajalla li khalqihi la ahraqa jalalu zatihi jami'a makhluqatihi. Oxirida Imom Navaviy hazratlari xulosa qilib aytadilarki, bu hadisning umumiy ma'nosi agar Alloh taolo o'zini ko'rishdan to'sib turadigan narsani, bu o'sha nur yoki olov deb nomlangan hijobdir. Ana shu narsani agar olib tashlab o'zining husni jamolini makhluqotlariga ko'rsatganida edi, Alloh taoloning jaloli, zotining jaloli, demak, buyukligi butun makhluqotlarini yondirib, kuydirib yuborgan bo'lur edi deb xulosa qilgan ekanlar. Mana shu hadislardan va buning sharhlaridan ham, demak, kelib chiqib turib ulamolarimiz ana shunday Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha merosga chiqqanlarida Alloh taoloni ko'rganlari haqidagi ayrim kitoblarda yozilgan ma'lumotlar unchalik to'g'ri emas. Balki mana bu ikkinchi, demak, qavl egalarining gaplari to'g'ri. Chunki bularning dalillari ko'p va sahih ham sarih, sarohatan ochiq-oydin aytilgan dedilar. Qolaversa tahrij ahli, ya'ni o'sha muhaddislarning ichlaridagi, demak, o'sha hadislarni kim rivoyat qilgan, roviylari kim, roviylarni, demak, o'sha ishonchli, ishonchsizligi va hokazo, o'sha hadislarning sobit bo'lgan, bo'lmaganligi, bu hadis sahihmi, yo'qmi, ana o'shalarni, demak, aniqlab beradigan olimlar,
jarh va ta'dil ulamolari, xullas hadisga mutaxassis bo'lgan ulamolar, muhaddislar demak aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Alloh taoloning jamolini zohiriy ko'zlari bilan ko'rganlari haqida demak sarohatan ochiq oydin demak ifodalovchi birorta ham sahih hadis yo'qdir dedilar. Hatto sahobalardan rivoyat qilingan sahih asar ham kelmagan dedilar. Demak payg'ambarimiz Alloh taoloning jamolini o'sha merozga chiqqanlarida zohiriy ko'zlari bilan ko'rganlari haqida ochiq oydin bayon qiluvchi birorta sahih hadis ham yo'q ekan va birorta sahih asar sahobalardan rivoyat qilingan rivoyatlar ham yo'q ekan. Bori ham zaif ekan. Va muhaqqiq ulamolar aytadilarki, ma'lumki zaif rivoyatlar aqidaga olinmaydi. Masalan, ohad bo'lsa-da, far'iy masalalarda sahih bo'lsa olinadi. Ahli sunna val jamoaning yo'li shu. Bu masala bil ittifoq masala. Faqat bu masalada o'sha zamonamizning bid'atchi bo'lgan toifasi, Hizbut Tahrir toifasi o'zlarining falsafalarini so'qishgan, har xil adabada gaplarni gapirib chiqishgan, lekin ularni gaplarini bu ahli sunna ulamolari, zabardast ulamolari bu e'tiborga ham olishmagan, umuman bir yosh bolaning gapiga o'xshagan, bir ilmsiz odamlarning gapiga o'xshagan bir gap deb hatto ahamiyat bermaydigan darajadagi bir johilona ilmsizlarcha aytilgan gap dedilar. Demak, bu sahih hadis bo'lsa, u mutawatir darajaga yetmagan bo'lsa ham, ohad bo'lsa ham, demak, far'iy masalalarda olinaveradi. Ahli sunna val jamoa ulamolarimizning aqidasi, e'tiqodi, yo'li, manhaji shu. Tamom va salom. Lekin agar masalan zaif hadis bo'ladigan bo'lsa, o'sha aqidaviy ma'lumotni beruvchi hadis masalan sanadi isnodi zaif bo'ladigan bo'lsa, ya'ni soddara qilib aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha hadisni aytganmilar yo'qmilar, aytganliklarida agar shubha bo'ladigan bo'lsa, zaifning hadisning zaifligi tufayli, demak bu aqidaviy masalada hujjat bo'lmasligiga ahli sunna va jamoa ulamolari hatto ittifoq qilgan ekanlar. Qolaversa, masalan, o'sha muhaddis ulamolar aytadilarki, agar bir hadisning isnodi zaif bo'lib, uning matni, ma'nosi nasga, o'sha Qur'on oyatlari hukmiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sobit bo'lgan, demak, sahih hadislarga, boshqa bir sahih hadislarga zid keladigan bo'lsa, bu isnodi zaif bo'lgan hadisning matni, ma'nosi, hukmi munkar bo'ladi deydilar. Xullas, bu haqida yana gapiramiz desak, gap juda ham ko'p. Shu yerda xulosa qilamiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu masalada ortiqcha bahs munozaralarga kirishmaymiz, chunki ulamolarimiz bir qarorga kelmagan, ulamolarimiz ittifoq bo'lmagan, ulamolarimiz yakdil bo'lmagan bir masalada masalani, masalan biz nima bir-biriga jamlay olmaymiz. Ulamolarimizning ilmi yetmagan, aqli yetmagan narsaga tabiiyki bizning ilmimiz, aqlimiz yetmaydi. Bu masalada, demak, bu masala bo'lsin, umuman mujtahid ulamolar ijtihodiy ixtilof qilgan masalalarda siz va biz muqallidlarning ixtilof qilishimiz saniki emas, maniki to'g'ri, unaqa emas, bunaqa deb bir tomonni gapini ushlab olish bu johillikdir, jaholatdir deydilar ulamolarimiz va ustozlarimiz. Biz faqat o'sha ustozlarimizdan yoki mana bunday agar o'zimizning ilmimiz yetsa, o'sha izlanib boshqa qilib, ha, bu masalada falonchi olimlarning gaplari kuchli ekan deb o'sha qalbimiz o'shanga moyil bo'ladigan bo'lsa, masalan o'shani olamiz, ammo ikkinchi tomon bilan bahs munozaralar qilmaymiz. Odob saqlaymiz bu masalada. Ikkinchi tomonni ham hurmat qilamiz. Xo'p, bu masalani ham shu yerda to'xtatib, demak, keyingi masalaga o'tamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam
o'sha Miroj'ga ko'tarilganlarida, demak, Isro Makka'dan Quddusga bordilar. Xo'p, Quddusdan keyin osmonga ko'tarilib ketdilar. Ana shu Quddus Sharifda, demak, Masjidul Aqsoni yonidagi bir katta tosh ustidan ko'tarilib ketganlari haqida sahih hadislar keladi. Bu tosh, demak, hozir ham mana bor, uni rasmlarda masalan ko'rganmiz, internet orqali hatto video roliklarini ham masalan ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Qubbatus Sahra deyiladi. O'sha 8 burchaklik tepasi o'sha sariq tillasimon rang bilan demak qurilgan demak bino, uni ichida katta xarsang tosh, bir uyda keladigan, bir kichkina uyda keladigan xarsang tosh bor. Ana shu toshni ustidan ko'tarilib ketganlari haqida rivoyatlar keladi. Bu narsa bor. Ammo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha toshni ustiga chiqib, o'sha joydan Jabroil alayhissalom bilan birga ko'tarilayotganlarida tosh ham Payg'ambarimiz bilan birga ko'tarilganlar. Shunda Payg'ambarimiz, "Voy tosh, sen qol" deganlarida tosh yerdan bir necha metr ko'tarilgani bo'yicha to'xtab qolgan. Yer bilan osmonni o'rtasida muallaq qotib qolgan. Hozir ham shunday turadi degan rivoyatlar, ayrim bir gaplar bor ekan, ayrim kitoblarga ham kirib qolgan ekan. Bu rivoyatning asossiz la aslalahu ekaniga, to'qima ekaniga barcha ulamolar ittifoq qilgan ekanlar. Demak, bu asossiz gap ekan. Xo'p, qolaversa, Najm surasi bor Qur'oni Karimda va Najm surasi. Ana shu Najm surasi, demak, o'zi 62 oyatdan iborat bo'ladigan bo'lsa, boshidagi 8-chi oyatdan 16-chi oyatgacha bo'lgan oyatlarni ayrim olimlar bu yerda hikoya qilinayotgan voqea aynan Mirojga bog'liq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Mirojga chiqqanlari bayon qilinyapti degan gaplarni aytganlar bor ekan, lekin muhaqqiq ulamolarimiz yo'q. Bu oyatlarda zikr qilinayotgan, demak, voqea Mirojga aloqador emas. Bu boshqa voqea, bu boshqa masala dedilar. Bunga agar tarixan yondashadigan bo'lsak, bu Vannajm surasi nubuvatning, o'sha payg'ambarlik kelganining 5-chi yili Ramazon oyida nozil bo'lgan ekan. Ha, mana oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Vannajm surasi nozil bo'lgandan keyin Ramazon oyida birinchi guruh sahobalar Habashistonga hijrat qilib ketgan paytlarida, 2 oy bo'lgan bo'ladi hijrat qilib ketganlariga. O'sha hijratdan 2 oy o'tib payg'ambarimiz Haramga kelib, Masjidul Haromda o'sha surani boshdan oxirgacha o'qib beradilar. Shunda hamma sajda qiladi. Keyin g'aroniq voqealar, tuhmatlar bo'ladi payg'ambarimizga degan u masala bor edi-yu. Demak, bu o'sha masala. Bu tarixan aniq, bu nubuvatning 5-chi yili nozil bo'lgan bu sura. Ammo Miroj voqeasi bu hijratdan 1 yil oldin. Bu degani o'sha demak nubuvatda 5-chi yilidan buyog'iga agar hisob etadigan bo'lsak 7 yil keyin bo'lgan bo'ladi. Ana shu tomonlama ham demak bilsa bo'lar ekanki, u Vannajm surasidagi o'sha oyatlar, dastlabki o'sha oyatlar Miroj hodisasiga aloqasi yo'q ekan. Qolaversa, qo'shimcha ma'lumot aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Miroj kechasi 5 mahal namoz farz qilingani, undan tashqari payg'ambarimizga Qur'oni Karimdan 2 oyat. Uzun sura, 2-chi sura, Baqara surasining eng oxirgi oyatlari. Demak, "Amanar Rasul" deb boshlanadigan, ko'pchiligimiz yoddan biladigan 2 oyat ham payg'ambarimizga Alloh taolo tarafidan Mirojda bevosita to'g'ridan-to'g'ri berilgan ekan, ato qilingan ekan. Jabroil alayhissalom orqali emas. Bu ham bir ma'lumot. Xo'p, qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Makka'dan Quddusga borganlarida va Quddus Sharifdagi Masjidul Aqsoda barcha payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qiganlaridan keyin Jabroil alayhissalom
Xo'p, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ikki kosada demak bir ichimlik olib keladi. Biri xamir, ya'ni mast qiluvchi ichimlik, ikkinchisi sut bo'ladi. Ikkalasini taqdim qilganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sutni qabul qiladilar va ichadilar. Shunda Jabroil alayhissalom huditul fitrata aw asabatul fitrata ama innaka law akhadhtal khamra ghawat ummatuk degan ekanlar. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz fitratga hidoyatlandingiz yoki fitratni topdingiz, ya'ni asl tabiatni, sof tabiatni, ya'ni to'g'ri yo'lni, ya'ni to'g'ri yo'l bo'lgan islomni topdingiz. Islom bilan, to'g'ri yo'l bilan hidoyatlandingiz, to'g'ri yo'lga hidoyatlandingiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Agar siz hozir bordi-yu xamirni, mast qiluvchi ichimlikni agar olganingizda edi, butun ummatingiz adashib ketgan bo'lar edi degan ekanlar. Demak, islom ummatining to'g'ri yo'lda, sirotul mustaqimda bo'lishining bir qancha sabablaridan biri aroq ichmasligida ekan. Mast qiluvchi ichimliklarni iste'mol qilmasligida ekan. Bundan hazar qilishligida ekan. Ana shu sababli ham musulmonlar ommasi demak to'g'ri yo'ldan adashmay alhamdulillah mana hayot kechirib kelmoqdalar. Alloh subhanahu va taolo mana shu harom narsadan uzoq bo'lganimiz uchun ham Alloh taologa cheksiz hamdu sanolar aytamiz. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana shu Me'rojga chiqqanlarida sayr chog'ida bir necha ishlarning guvohi ham bo'lganlarki, ana shulardan biri Sidratul Muntaho. Koinotni o'sha eng chegarasi. Xo'p, insonni ilmi, aqli, demak, ilmi yetib boradigan koinotni eng o'sha chekkasida bo'lgan mo'jizaviy daraxt Sidratul Muntaho, chegaradagi sidr daraxti deb nomlanadigan o'sha daraxt ostidan oqib chiqadigan to'rtta daryoni ko'rgan ekanlar. Buni o'zlari aytib berganlar, muhaddis ulamolarimiz buning sahih ishonchli ekanini ham aytishgan. Ikkitasi zohiriy daryo, qolgan ikkitasi botiniy daryo ekan. Zohiriy daryolar Nil daryosi bilan Furot daryosi ekan. Xo'p, agar masalan dunyo xaritasini ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, xo'p, Nil daryosi Misrda joylashgan, xo'p, Furot daryosi Iroq davlatida joylashgan. Iroq davlatida demak yonma-yon ketadigan ikkita daryo bor. Furot daryosi bilan Dajla daryosi, tepadagisi demak Dajla daryosi, pastidagisi Furot daryosi. Xo'p, ana shu daryolar. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha yuqoridagi o'sha botiniy daryolar esa bu jannatdagi ikki daryodir dedilar ulamolarimiz. Endi bu Nil va Furot daryolari ni o'sha yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ko'rganlarining ma'nosi nima deyilsa, xo'p, mana shu ikki daryoning suvi jannatdan oqib chiqadi deb e'tiqod qilinmas ekan. Balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning risolatlari, olib kelgan shariatlari, islom dini mana shu ikki daryo oralig'iga ham yoyiladi. Islom dini ana shu yerlarga ham demak tarqaladi degan ma'noni berishini ulamolarimiz ta'kidlaydilar. Demak, bu ikki daryo oralig'ida nima bor? Xo'p, demak, Iroq davlatining xo'p janubi, sharqiy qismi bor. Iroq davlatining yarmi. Xo'p, agar sal pastroqqa va chaproqqa o'tadigan bo'lsak, Shom, ilgariga Shom o'lkasi bor. Shom o'lkasi hozir Suriya, xo'p, Livan, Falastin, Isroil bilan birga hamda Iordaniya davlati bo'ladigan bo'lsa, keyin pastida Arabiston yarim orolining demak, hozirgi Saudiya Arabistonining shimoliy qismlari bo'ladi. Keyin uni pastida chap tomonida
Qizil dengizning demak shimoliy qismlari bo'ladigan bo'lsa, uni ortida chap tomonida demak o'sha g'arbiy tomonida o'sha Misr davlati bo'ladi. Demak, Misrning o'ng tomonidagi qismi. Demak, Nil daryosi bilan Qizil dengiz oralig'idagi qismlari bo'lar ekan. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha yerda Nil va Furot daryolarini ko'rganlarining ma'nosi ana shu joylarga ham islom dini yoyiladi va o'rnashadi degan ma'noni demak berishini ulamolarimiz aytadilar. Qolaversa yana qo'shimcha ma'lumot beradigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam merosga chiqqanlarida jannatni ham ko'rganlar, do'zaxni ham ko'rganlar. Buni o'zlari keyin hikoya qilib berganlar. Ana shulardan ayrimlarini agar aytib o'tadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam do'zaxda do'zaxga posbonlik qiladigan bir farishtani ko'rganlarini, u umuman kulmasligini, chehrasini ochmasligini aytganlar. Qolaversa, do'zaxda yetimlarning molini nohaq yeyuvchilarni ko'rganlarini aytganlar. Bu yetimlarning mollarini nohaq yeyuvchilarning lablari xuddi tuyalarning lablari kabi katta-katta bo'lib ketganini va og'izlariga mushtdek keladigan toshlar kabi olov bo'laklari otilayotganini, bu olov demak ularni og'izlaridan kirib orqalaridan chiqib ketayotganini ko'rganlarini aytganlar. Qolaversa, bu dunyoda sudxo'rlik qilganlar ham ko'rganlarini aytganlar. Ularni demak o'sha do'zaxda qorinlari juda ham katta bo'lib ketgan ekanki, shu tufayli ular o'rinlaridan qimirlay olishmas ekan. Hatto Fir'avnning ahli, unga tobi bo'lgan kimsalar o'sha do'zaxga kiritilgan paytda endi juda ham katta olomon mana shu sudxo'rlarning ustidan bosib o'tib ketayotganini ko'rganlarini aytganlar. Qolaversa, zinokorlarni ko'rganlarini aytganlar. Bu zinokorlarni oldlariga go'shtlar qo'yilgan ekan. Ikki xil go'sht. Biri yangi, toza, semiz go'sht ekan, ikkinchisi bo'lsa eski, oriq, sasib qolgan go'sht ekan. Qizig'i ular o'sha yangi semiz go'shtni emas, balki eski, oriq, sasigan o'sha go'shtni yeb turganlarini payg'ambarimiz ko'rganlarini aytgan ekanlar. Qolaversa, o'z erlariga xiyonat qilib, erlaridan farzand ko'ra olmayotgani tufayli eridan ajralib qolishidan qo'rqib yoki erini obro'-e'tiboridan, boyligidan ajralib qolishdan qo'rqib, agar farzandli bo'lmasam deb boshqalardan zino orqali o'sha bola orttirib olib, haromdan bola orttirib olib, mana sizdan ko'rdim deydigan ayollarni o'sha sinalaridan osib qo'yilgan holat larida ko'rganlarini ham bayon etgan ekanlar. Va hokazo yana bu haqda juda ko'p ma'lumotlar borki, uni endi hammamiz yo o'qiganmiz yoki qiziqadigan bo'lsak, o'sha katta-katta kitoblardan o'qib olishimiz mumkin. Gapimizning oxirida yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchimizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu Makkadan Quddusga borayotganlarida ham, yana Quddusdan Makkaga qaytayotganlarida ham makkaliklarning karvonlarini ko'rganlar va to'xtab o'sha yerda bir og'zi yopiq, og'zi ochilmagan demak idishni ochib suvini hop ichadilar. Hamma uxlayotgan bo'ladi o'sha paytda. Yana o'sha idishni og'zini yopib qo'yib qo'yadilar. Haqiqatan o'sha idishi egasi keyin uyg'ongandan keyin qarasa suv ichilgan. Odamlardan so'rasa hech kim yo'q, men ichmadim deydi. Shu jumboq bilan Makkaga kirib kelganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shuni ham dalil qilib aytgan ekanlarki, o'sha mushriklar unamagan paytda mana nima kimmidir idishida suvi kamayib qolganmidi? Ha, meniki kamayib qolgan edi.
Lekin men bilmadim kim ichganini deganda, o'shani suv men ichgan edim, rozi bo'lasan. Men buni ataylab qildim. O'sha hujjat sifatida qildim degan ma'noda. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar, lekin baribir bu o'sha ko'zini g'aflat pardasi, jaholat pardasi yopib qo'ygan hasaddan kuyib o'ladigan bu kimsalar, o'sha mushriklar, Quraysh mushriklari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu mo'jizalarini inkor qilishgani haqida o'tgan darsda aytib o'tgan edik. Azizlar, mana darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.